Yaxşı. Mana bu İslamnamında başka schema gördük. Bu schema kızıgıdı, doğru mu? Gapana kılaydık, doğru mu? Şimdi bunda gapana kılaydık yok. Bu ne kadar online gapana kılamız değil de. Gapana şimdi bize gapana deyimiz bu Toşkent'de düşünmeyken bunu bu suhbat deydi. Şu suhbat ötkeremiz de doğru mu? Mana bu bize koyna torus da etken bize de bana Immanuel Kant degen nemiz filosof bulgen de bu etki mündey degen. Bana iki tane arsa hayratke kalad degen. Kaldırad degen. Bana bu üstümüzdeki naka osmandaki yıldızla degen. Ve biz ana o şey etikamız. Biz ana bana kana kadar kanuniyatlarımız var ki yaşayış ki. Bunu başka ne kadar da yok ki adamzatta var. Doğru mu? Şu narsa biz ana tartıp ki salattı. İyi ki bana bu Yakup Zildoviç bunu dedi. Bu kainatımız varlık. Bu kambagal adamla uçun tezlatkiç. Nima uchun? Chunki men aytaman, astronomiya bu to'g'risida juda ko'p gapirdik. Astronomiya eng qadimki fan. Astronomiya fanini bajarish uchun hech qanaqa uskuna kerak bo'lmagan. Qadimiy odam ham osmonga qarab quyoshni kuzatgan, yulduzlarni kuzatgan. Demak, astronomiya fanini asoschisi yo'q. Asoschisi bu xalq. Xalq fani bu. Haqiqiy xalq fani. Bunaqa fan yagona. Boshqa fanlar hammasi asoschisi bor, naqasi bor. Bunda o'tkazayotgan tajribalar uchun mablag' kerak bo'lmagan. O'sha mablag' kerak bo'lmagan, faqat olgan natijani tahlil qilsangiz bo'ldi-da. To'g'ri, mana sizga astronomiya. Chiqinglar yulduzlarni kuzatingda olgan natijani tahlil qiling. Mana bepulda. Hiç kanak uskuna kereyimiz. Şimdi bu bana havaskar bilsa da, havaskar astronomi. Şimdi bana bitti narsaketi yaptı. Bu agar da Lemaître aytgan cahanını, koynatını, evolüsyasını firverke takaslasa bulat deydi. Bana bu pak pak var ki, kitayski pak pak. Uşun yok şey deydi. Uşa birikte o şey yorqin naqala bor deydi keyin mana shunaqa qolgan undan qolgan o şey kul bor deydi o şey kulun üstida turib biza quyoshni so'nishini kuzatib qanday qilib koinotni boshlanganini kuzatib o'tiribmiz mana shunaqa holatda biz hamma asosiy hodisalar o'tib ketganda endi biza paydo bo'lib nima bo'lgan ekan deb ko'rmoqchi bizadi. Tushunarlimi? Bu taxminan bunday edi. Mana Toshkentda naqa bo'ldi-da. Naqa mustaqillikdan osmonga otadi-ku. Nima bo'ladi o'sha salyut. Salyutni ko'rganimiz yo'q biz. Просто endi qancha vaqtdan keyin biz paydo bo'lib, o'sha salyutda mana bunday bo'lgan deb kuzatyapmiz-da. Şimdi bana nimani kuzatamız bize. Bu bana asosiy koinotun karakteristikasını bize kuzatamız. Böyle doğrusu da yapıramız. Kim bize de korongu modda, korongu enerji, kritik zişlik, naka, Hubble kanunu itak dali. Bana şu hamaz masallarını bugün bir utnakıp çıkamız da. Yaplaşıp çıkamız. Suhbat da da bile. Geliştik mi? Bu şey suhbat. Tak, şimdi bana bize ettik. Koynat nakası 13,8 milyar yıl. Onu nakası ölçeme 10 derecesi 28 santimetre. Bana bunu hazırmaya karayın da. Bana bu 13,8 milyar yıl var. Doğru mu? Onu santimetreye eğlantırdık. Şimdi bize buna karayın da. Bize ettiğimiz ortaçı zişlik 10 derecesi minus 29 gram kubik santimetre. Doğru mu? Uni mana buni r kubga ko'paytirsak, bizaga 10 darajasi 56 gram chiqadi. To'g'rimi? Mana masalan 10 darajasi 28 ni 3 ga ko'paytir, 28 ni 3 ga ko'paytirsam necha bo'ladi? Kim aytadi?
80 tur'dan 29'ni olsak nechi bo'ladi? 80. 84 55. Shunday. 55. Ay, 4 bor edi qoldida. O'shani hisobiga 56 bo'lyapti-da. 4 pi ham bor-ku. 4 pi bo'lingan 3 ku, to'g'rimi? O'shani hisobiga sizda bu 10 darajasi 56 gram bo'lyapti. Demak, koinotdagi borliq hamma narsani agar o'lchasak 10 darajasi 56 gram modda bo'ladi. Bu juda katta son biz uchun-da. Endi mana nukleonlar soni 10 darajasi 78 ta zarracha bor. Bu o'sha protonlar-da. Proton neytronlar soni 10 darajasi 78. Endi antimodda dedik. Antimodda bizda 10 darajasi -4 dan kichik. Moddaga nisbatan, agarda biz antimoddani miqdorini moddaning miqdoriga bo'lsak, 10 darajasi -4 bo'ladi. Deyarli yo'q deganida. Endi mana o'sha Hubble doimisi 67 naqa buni keyin gaplashamiz. Tak, endi buni qaranglar. Kimdir savol berdi deydi? To'g'rimi? Kim savol berdi? Chunki yaxshi. Savol berganimiz yo'q, davlat. Nima ekan? Savol berganimiz yo'q, adashib ketdi. Adashib berdingizlarmi? Chunki menga bu yer keldi-da, qo'lini ko'taryapti bachalar. Tak, buni qaranglar endi. Endi biz relikt nurlanish dedik, o'sha boshida qaynoq bo'lgan, hozirgi kunda uning temperaturasi 2.7 Kelvin, uni zichligi 411 kubический santиметрда. И endi buni baryonga bo'lsam 10 darajasi 9 chiqyapti. Chunki bizda naqa baryonlar soni 10 darajasi -6 ku, to'g'rimi? Ikkisini bir-birsiga bo'lsak 10 darajasi 9 son chiqyapti. Demak, bizda nukleondagi qaraganda protonlar 1 milliardta ko'p. Demak, 1 milliardta fotonga bitta nukleon keladi. Mana men bizga o'sha 1 milliardta tirik qoldi deyapmiz-ku, o'sha yerdan kelyapti. Tushundingizlarmi? Sizda kvark antikvark annihilyatsiya bo'lganda foton paydo bo'lgandi. O'sha uchun mana shu son 10 darajasi 9 shuni beryapti, qancha bu fotonlar o'lib ketgan baryonlarning sonini beryapti-da, tushundingizlarmi? Qancha baryon o'zini qurbonlikka bergan bizga hozir paydo bo'lishimiz uchun, to'g'rimi? Milliardta foton, mani ichimdagi har bitta baryon uchun milliardta baryon qurbonlik qilgan. Endi mana naqalarni qarasangiz, bunga qaranglar-da, vodorodni massasi 1, to'g'rimi? Kislorod 16, to'g'rimi? Geliy 4, ha? Mana shunday mana masalan naqani atomi yadrosi deylik. Geliyni yadrosi 4 barobar og'ir vodorodnikidan, to'g'rimi? Natijada bunga qaranglar, vodorodni taqsimoti hozirgi kunda koinotda soni bo'yicha 91% vodorod, 9% 8.9% 9% geliy. Praktiki son bo'yicha atomlar soni bo'yicha ikkisi nima qilyapti? Qolgan atomlar 0.2% ni tashkil qilyapti. Endi massa bo'yicha olsak, bizda o'sha 70% naqa vodorod 71% deylik. 27% geliy og'ir bo'lgani uchun, to'g'rimi? I plus mana bu qolgan moddalar 2% ni tashkil qilyapti. Demak, vodorod bilan geliydan tashqari elementlar bor yo'qi 2% ni tashkil qiladi. Qancha ular asosiy. Mana masalan bu hayotda shundaydi. Lekin o'sha 2% ham juda katta miqdor. Endi mana naqadan qarasangiz, agarda bizda o'sha kritik naqa zichlik bor-da, kritik zichligini men bu eksperimental fakt H'ni biz eksperimentdan o'lchaymiz, Hubble doimisini G hammasi ma'lum, bizda bu chiqyapti 10 darajasi -29 gram na kubический santиметр. Endi biz koinotdagi moddani o'lchaymiz zichligini. I uni bir-birsiga bo'lsak
u uchinchi naqa nuqtagacha bir chiqyapti-da. Demak, bizani koinotimiz mutlaqo yassi-da. Shuni biz kuzatyapmiz. Bu mana naqa deymiz, bizda naqa moddalar juda ko'p va kam o'rtacha zichlik 10 darajasi -29 gram kubik santimetr. Endi aytayapti. Agarda koinotni mana bo'sh joydan naqa bizani yer sharimizga o'xshagan sharni olsak-da, ichidagi zarralarni yig'sak bitta nuqtaga, bu kim chizayapti? Bormi? U ya bu nima bo'ldi? Что это такое? Qizchalar bormi? Yo yosh bolalar chizayaptimi yo kattalarmi? Yaxshi. Endi bu qoladi shekilli. Buni qanday qilamiz? Bir stop share qilaylik-a. Kim chizgan bo'lsa aytinglar, chizmasin. Endi mana bunga qaranglar. Biz aytuvdik o'sha qorong'i modda. Qorong'i moddani taqsimlanishini ko'k rangda qilamiz. Bu mana shu galaktikalar to'plamida. Mana bu yerda har bitta yorqin nuqta bor-ku. Yorqin nuqta bu galaktika. Mana har bitta yorqin nuqtaning ichida 200 milliardta yulduz bor-da. Qanchalik koinotimizda yulduzlar ko'pligini ko'ryapsiz-da. Tak, bu nima deyapti bu? Так. O'shanga qarangda. Mana buni ko'rdingizlarmi? Bular naqala galaktikalar hamma joyda bor. Yorqin nuqtalar to'g'risida ko'rilgan. Так. Buni kim bunga qaranglar-da? Bu этот Сон Ирина. Да, здравствуйте. Да, вот смотрите, я иногда буду на русском, да, вам тоже. Смотрите, вот это синенькое, да, здесь? Да. Это распределение темного вещества. А вот это беленькие, да, вот яркие точки, да, есть? Вы видите, да, там яркие пятна. Да. Вот каждое яркое пятно – это галактика. В каждом ярком пятне содержится 200 миллиардов звезд. Теперь смотрите, вот вы где живете вообще? В Алмалыке. В Алмалыке. Ну вот смотрите, в Алмалыке, скажем, да, зимой, весной, вот в марте, что происходит с дорогами? С дорогами? Да, да. Ну как, то есть трескаются. Там, трескаются. Там образуются ямы, да, то есть ямы образуются, идет дождь, да? И вот в этих ямах накапливается вода, правильно? Вода, в принципе, вот дождь падает по поверхности равномерно, но почему-то собирается в ямах, да? А почему так? Потому что, смотрите, система идет туда, где у вас минимальная энергия, а в ямах у вас потенциальные ямы, правильно? То есть она за счет взаимодействия теряет энергию, да, и идет в яму. И поэтому, если вы видите вот здесь скопление галактик, да, у вас в центре вот этого скопления, у вас такое яркое скопление галактик, да, а вокруг нету. А темному веществу до фени, то есть темному веществу барабер, то есть он распределяется где как хочет, потому что темное вещество не взаимодействует. Поскольку оно не взаимодействует, оно не теряет энергию и распределяется как хочет. Понятно, да? Понятно. Давайте спасибо. Я буду время от времени на русский переключаться. Мне кажется, уже хоронгу модда, нам одди моддан тахсимида жуда катта фарқи бор экан, чунки одди модда мана нақаям ямрда су нақа чуқур жойга топланатди. Бу ҳам ўша bu markazga to'plangan oddiy galaktikalar, lekin qorong'i modda unda emas. Endi mana. То есть вот с правой стороны, да, это распределение барион.
Вот с левой стороны у вас распределение темной материи. Вот смотрите, барион всегда стремится распределяться к центру, да? А темная энергия, у нее, она распространяется где хочет. Вот такое тут. Инде. Bana bitta narsada savol tug'iladi, bana bu qorong'i modda nimadi? Bu o'sha elektromagnit va boshqa ta'sirlarda umuman qatnashmaydi, lekin gravitatsiya orqali ta'sir qiladi. Bu faqat gravitatsiyani tan oladigan zarracha. O'shuning uchun buni bizga odamlar bunday deb, olimlar bunday deb atagandi buni. Weakly interacting massive particles. То есть русча qilib aytsak, то есть на русском, да, сон Ирина. Это да. Слабо взаимодействующие массивные частицы. Күчсіз өзара тәсір, да? Нима? Күчсіз өзара тәсір. А, күчсіз өзара тәсір зарачасы. Бұнақа зарача бізге мәлім. Ну, смотрите, этот Ирина, здесь же на русском написано. При принципе, да. Вы можете читать, я им могу на английском. А где не будет записи, тогда я буду им объяснять. Хорошо? Это, мы будем на двух языках объяснять. То есть, мана бу уже күчсіз тәсір қылатын массив зарачалар бар. Бу, лекин ула жүде еңгел. Бу нейтрино. Мана масалан нейтриноның саны жүде катта. 320 тамы нейтрино бар сізде бір кубик сантиметрде. То есть, мынақа жүде саны көп. Лекин массасы жүде кішігіде. O'sha uchun uni massasi katta bo'lganda neytrinoni orqali ham tushuntirsak bo'laydi, lekin neytrinoning massasi kichik. Endi bu naqa super da, aha. Mana bu yerda aytyapsiz-ku, massasi kichik zarralar, lekin massive particles degan-ku ulkan zarralar, katta zarralar. Yo'q, bu massivni, a u neytrinoning massasi yo'qda. Kichikdi massasi. To'g'rimi? Elektron voltda ketadi uni massasi. Shunday. Lekin massiv zarra deyapti, bu yerda qaysi zarra nazarda tutyapti? Yo'q zarrani deb biz bilmaymiz u nimaligini. Biz bilyapmiz, uni massasi 10 dev dan 10 dev oralig'ida bo'lishi kerak, taxminan. Uni ham qanchaligini ham bilmaymiz. Biz uni borligini bilamiz, chunki u ta'sir qilyapti. Taxminda farazik. Massasi bor. O'sha bu o'sha uchun aytayapman, bu o'sha neytrinoga o'xshagan, lekin og'ir. Neytrino elektron volt bo'lsa, bu giga elektron volt, to'g'rimi? Yo, tera elektron volt, biz uni bilmaymiz hozir. Uni soniga qarabdi, to'g'rimi? Soniga qarab, bunday yo, bunday bo'lishi mumkin. Lekin og'ir. Chunki mana bu naqadan 1 giga elektron volt protonni naqasida, to'g'rimi, massasi. Bu demak protonga qaraganda ham eng kamida 10 barobar og'ir. Tushunarlimi? Endi buni biz bilmaymiz. Endi mana bu qorong'i moddaga qora o'ra boshqa narsalar bo'lishi mumkin degan tushuncha bor edi, lekin ularning naqasi juda kichik. Endi qorong'i energiya nima? Bu o'sha kosmologik lambda chilendi, уравнение Эйнштейнga kirgan. Uni xususiyati antigravitatsiya. То есть bu, то есть смотрите, у нас вещество во вселенной 73% это тёмная энергия, которая обладает антигравитацией. У наклады. Инде мана бизда har xil naqala bor-da, biz ingredient. Mana masalan sizlar osh pishirasizlar-ku, to'g'rimi, palov. Palovning ichida men aytaman, masalan 70% guruch deyman, to'g'rimi? Mana masalan 20% yog' deyman, to'g'rimi? Yana i tak dal ingredient ketaveradi, to'g'rimi? 10% go'sht deyman. Endi mana bu bizani koinotda qanaqa modda, qanaqa naqa beradi, miqdor beradi. Mana masalan, buni o'sha 10 darajasi -29 gram kubikki santimetrga nisbatan hisoblaymiz-da. Endi mana qarang. Mana qorong'i energiya kelyapti, где-то 70%. To'g'rimi? 73 ham otsenkasiga qarabdi. Endi qorong'i modda 25%, 23% shunday kelyapti. Neytrino qaranglar-da, neytrinoning massasi kichik bo'lgan bo'lsa, uchun vkladi juda kichik. I mana masalan fotonlar 10 darajasi -5 beradi. Fotonlarni energiyaga naqasi juda kichik, chunki temperatura juda kichik bo'lib ketganda.
2.7 kelvin. Oşu üçün onu fıkladı cüda küçük. İndi bana baryon, yıldızı sanma narsana kısablasayız, bana çıkı yaptı sizde. 0.04 degene 4 faiz baryon. Doğru mu? 4 faiz madde yıldızı sanması oşu nakanı taşkil kılar. İndi ama pastaki nakarasım ben Atkinslege adam Edwin Hubble 89 yıl tuğulgen 53 yıl ölgen. Doğru mu? Tak где-то 64 yaşga kirgan. O'sha u agarda ko'proq yashasa Nobel mukofoti laureati bo'laydi. Bu to'g'risida men sizga gapirdim-a? O'sha naqa bo'lgandi, buni yaxshi ko'rgan qizi ni matematik ildirib ketgandi Alfred Nobelni. Keyin u vasiyatida Nobel mukofoti matematiklarga bermanglar degandi. Bu astronomlar ham fizik emas bo'lgandi. Fizik bu Edwin Hubble butun hayot astronomlar fizik degan ni isbotlashga ketgan. Bunga premiya chiqotgan paytida o'lib qolgandi. Nasib qilmagandi, короче. Bu naqaniki deydi-ku, ataganniki emas, buyurganniki emas, ataganniki deydi-ku, to'g'rimi? Atamagan ekanda. Endi mana bu koinotimiz yo'q, naq qilish kerak edi. Agar biz koinotimizni bir jinsli va izotrop deb olsak, demak u kosmologik prinsip bo'yicha yo kengayish kerak, yo qisqarish kerak edi. Bizaniki mana o'sha qizil siljish orqali u naqa bo'lyapti. Mana shuni 29-yili Hubble aniqlagan deb hisoblaymiz. Men aytdim-ku, bu unchalik ham emas, lekin bizaga muhim qanday hisoblaymiz. Mana bu mana ko'rsatyapti. V barobar HR. V bu yerda galaktikani bizaga nisbatan tezligi. Qanday tezlik bilan uzoqlashyapti? R ungacha bo'lgan masofa. Mana shu yerdan ko'rishingiz mumkin qanchaga tezligi ko'payib ketishi mumkin. Endi buni qanday o'lchadik desak, o'sha Doppler effekti bo'yicha agarda mana bu obyekt bizdan uzoqlashsa yulduz uni spektri qizil tomonga siljiydi, agarda bizga yaqinlashsa ko'k tomonga siljiydi. Mana shuni ishlatib bu Hubble tezligini aniqlagan. Uni 18-asrda ham naqasi ham qilsa bo'laydi deydi, lekin hay u shunday bo'ldi. Endi bizada o'sha biz kuzatayotgan koinotda 10 darajasi 11 ta galaktika bor. I har bitta galaktikada 2 milliardta yulduz bor. Mana shuni biz bilamiz. Lekin o'sha zichligi aniq, o'sha kritik zichlikka teng, demak bizada koinotimiz Evklid geometriyasi bilan ifodalash mumkin. Bu narsa juda ajablanarli. Tushunarlimi? Siz mana masalan bu o'zbekcha qilib aytsam mana shu faraz qilaylik, sizni tovug'ingiz tuxum tug'adi, to'g'rimi? Tovug'ingiz o'sha kvadrat tuxum tug'ish ehtimoli qancha? Mana masalan tuxumni yuzasi y-uni, to'g'rimi? Endi o'shani tovug'ni naqasi nima edi? Tovug'ni tuxumni usti y-i, to'g'rimi? U bunday ploski yassi tuxum tug'ish ehtimoli qanaqa? Nolku, to'g'rimi? Afzal nimagadir koinotimiz yassi-da. Buni biz bilmaymiz nima uchun. O'sha men aytdim, o'sha bizning taxminimiz biz o'sha juda kichik qismini ko'ryapmiz. Endi mana o'sha naqani ko'rsangiz, bu mana 100 megaparsekdan katta bo'lgan masofani olganda mana bu qizil siljish bo'yicha ketyapti. Bu mana bunday masofa bu 100 megaparsek. Endi mana qarayapsiz. Buni galaktika 55 mingta galaktika bor mana shu yerda. Endi mana galaktikalarni naqasini qarasangiz, mana bu yerda bo'sh joylari bor. O'sha taqsimlanib ketganda bo'sh joylar qolib ketadi. Endi buni tushuntirish uchun men bunday deyman-da, mana bitta rezinkani olay, to'g'rimi? Rezinkaga naqa mana 1 2 3 4 deb bittadan nuqta chizay, to'g'rimi?
Hammasi bir-birisiga bir xil masofada bo'lsin. Keyin tugun. Keyin buni naqa qilib boshlasam, cho'zib boshlasam, to'g'rimi? Uni cho'zganim sari naqasi masofa bir-birisining orasida oshib ketaveradi. Demak, mana shu bizani koinotimizni kengayishi to'liq mana shunaqa qonuniyatga bo'ysunadi. Demak, bizada har bir vaqtni birligida delta t da bir xil delta r ga o'xshayapti. O'sha orqali biz koinotni kengayotganini bilamiz. Mana bu yerdagi insonlar bular bunaqani asoschisi. Hozirki kosmologiyani asoschisi mana birinchi ko'ryapsizlar Albert Einstein. Albert Einstein 17 yılda yeçimini olganda stasyonarni koinot olgan. Uni yeçimida koinotimiz o'zgarmas bo'lgan. Mana bu ilk yeçim bo'lgandi. Endi Eddington, Arthur Eddington. Mana shu odam mana o'sha juda Einstein nisbilik nazariyasini tushunmaydi degan odamdi. Mana shu inson ilk bor ko'rsatgan shu mana 4 ta proton geliy tashkil qiladi. Mana shu yulduzlarda yadro energiyasi yulduzlarning yorqinligiga sababchiligini ilk bor Arthur Eddington ko'rsatadi. Demak, yadro energetikasini asoschisi, yulduzlardagi yadro energetikani asoschisi bu Arthur Eddington. Mana buni naql qilingan i mana bu bu yerda siz ko'ryapsizlar, bu Alexander Friedman o'sha yechimni olgan 22 yilda bizani koinotimiz nostatsionar degan i Lemaître 27 yilda o'sha naqa boshlang'ich atomni bo'lingandek bu o'zgaradi deb ham kuzatib ham ko'rgan, bu mana shu Hubble'dan oldin qilgandi bu, tushundingizlarmi? I Hubble 29 yilda o'sha galaktikalar qochishini ko'rsatdi. Mana oxirgi rasmdagi bu 1948 yilda Georgiy Gamov qaynoq koinotni gipotezasini qilgan. Так, Ирина, вы ну здесь на русском написано. То есть здесь мы в основном обсуждали космологов. Хорошо? То есть да, так, да, я прочитала. Должны по мере возможности делать презентации на русском, тогда проблем не будет, правильно? Хорошо. Да, правильно. Так, дальше давайте. То есть, если есть вопросы, задавайте. Индермана? Ханда, я что мысли? Нема савар? Барма савар? Савла? Бай, айту эттенеске, мана фаза кайнат бирджинсли буса, кинге япты дединеске. Ага. Уэзэ лекен кайнат бирджинсли ма шо? Уэзэ савалис, жуде яхшы савал. Mana masalan men qarangda osmonga qarasangiz somon yo'li bor, to'g'rimi? Albatta. To'g'rimi? Ha, yulduz bor, oy bor. A nimaga maldayapman sizlarni? To'g'ri savol beryapsizlar. Что за наха? Aldamchilik. Ha, bu meni studentimmi? Yaxshi. Молодец, молодец, o'qsin. Saodatxon. Так, mushtari edimi? Müşteri mi? Привет, müşteri. Müşteri mi? Ne miydi nafası? İsmi? Maylı. Bize nakıl yapınız. Bana, bu ne kadar gidin? Bana bu A4 kogos, doğru mu? Bu yağı 210 milimetre, bu yağı 297 milimetre. Bu ne? Yüzası bir cinslik mi, yok mu? Bir cinslik. Bir cinsli. Demek milimetre diapazonda, ben mesela ben alır olsam da lineykanı, doğru mu? Lineykanı ölçesem, ben o şey milimetrede ölçe yapayım, doğru mu? Demek milimetre maştabı da, bana bu koğazını üstü bir cinsli. Şimdi ben bunu, koğazını üstünü foton arkalı bombardirovka kılıp kore yapayım, doğru mu? Ben agar da koinotdagi her qanday moddani ko'rishim uchun uni foton bilan bombardirovka qilaman.
Foton bilan bombardirovka qilamanda, keyin aks etgan fotonni ko'raman, to'g'rimi? Endi qarang. Men endi men fotonni esdan chiqaraman-da qo'ydim. Men fotonga ishonmayman. Men endi elektronni mikroskop olaman, to'g'rimi? Elektronni mikroskop olib, buni bombardirovka qilsam, ichida nima paydo bo'ladi? Struktura paydo bo'ladi. Bir joyda bo'ladi modda, bir joyda bo'lmaydi, to'g'rimi? Demak, o'sha nanometrga borsam, buni ichida struktura bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, bizani koinotimizda bir jinsi bo'lmay qoladi. Nima? Keyin elektron mikroskopda qaraganingizdan keyin bir jinsligi yo'qoladi-da, to'g'rimi? Ha, yo'qoladi. Demak, o'sha nanometrda buni bir jinsligi yo'q. Endi bizani ham naqamiz, bitta astronomik yedinitsada, yo bitta yorug'likda, yo kiloparsek masshtabida bir jinsligi yo'q. Agarda mani ko'zim shunday bo'lsa, o'sha 100 megaparsekdagi moddalarni ajrata olmayotgan bo'lganda, men hech nimani ko'rmaydim. Hamma joy mana oq qog'ozdek bo'laydi, to'g'rimi? Mana shu narsa naqa bir jinsli deyapti. 100 megaparsek masofadan boshlab izotrop bir jinsli. Mana shu yaxshi savol berdingiz, chunki men sizlarni aldayapman-da, to'g'rimi? Bunda olganda. Lekin naqa qilib qarasa aldamayotgan ekanman, to'g'rimi? O'shani? Ha, to'g'ri, domla. Yaxshi. O'sha uchun любой naqaga sizlar olim shubha qilish kerak. Men aytaman. Asosiy ishi shubha odam olimni. Bu birinchidan tabiatga shubha qilish kerak, tabiat bizdan aldashga harakat qiladi. O'shanga tabiat aldamaydi, yashiradi. Sirlarini yashiradi-da. U o'shani sirlarini nima qilib olish kerak? Ikkinchidan o'sha naqani odamda ana u kuchuk hid oladi-ku, to'g'rimi? Nyuh oladi-da. Mana masalan, kuchukka bitta narsani hidlatadi-da, keyin u tashlab yuboradi, o'sha odamni topib keladi, to'g'rimi? O'sha olim o'sha birinchidan shubha qilish kerak, ikkinchidan kitobni olishni bilish kerak. Qayerda naqani kalavani uchyotibdi, shuni bilish kerak. Mana shu ishlarga u qachon paydo bo'ladi? Hamma narsada shubha qilish kerak. Yaxshi? Endi mana, то есть смотрите, Ирина. Да, слушаю. Вот этот парень, sizning ismingiz nima edi? То есть вот студент, он сомневается, он говорит, что я его обманываю, говорю, что Вселенная однородная изотропная. Он говорит, это не так, потому что есть, говорит, галактики, есть звезды и так далее. Но я говорю, это все зависит от масштаба. То есть вот при больших масштабах, 100 мегапарсек, у нас Вселенная становится однородной изотропной. Вот при малых масштабах, астрономической единицы или килопарсек, она становится Вселенной неоднородной. А мы в космологии говорим о больших масштабах. Хорошо? Понятно. Ага. Так, инде буна уже стандарт космологик модель, да, уже катта портлаш, ютубту, катта портлаш, нака бульган, катта портлаш танки, бза уна кайналоги не курсапты, и мана катта портлаш не испортлаеди откан, экспериментал, ман натижала. Бринчсы уже космик реликт нурланыш. Mikrotolqin, kosmik nurlanish, uni temperaturasi 2.7 Kelvin, Gamov hisoblagan, u o'shandan bizani koinotda kuzatganimiz undan to'g'ri bo'lib kelyapti. Endi mana ikkinchi naqa buni tasdiqlovchi. Geliyni soni ko'p. Mana masalan, massa bo'yicha 25% modda bu geliy. Bu ko'rsatyapti, geliy o'sha первичный нуклеосинтез, boshlang'ich nukleosintezda paydo bo'lgan. Endi mana foton bilan baryonlarning soni milliard birga bo'lyapti fotonlarning foydasiga, demak qirg'in bo'lgan 10 darajasi 9tasidan bittasi tirik qolgan. Buni aniq bilamiz. Endi mana men mana bu bachalar to'g'risida men sizlarga gapiraydim, to'g'rimi? Bular amerikanis bachalarda. Gamov ham lekin amerikanis, lekin o'lib qolganda. Chunki 65-yilda ochilgan-ku, bu 68-da o'lgan. A premiya 78-yil bergan. Agarda bunga mukofotni 68-yil berganda 3 yil olaydi Nobel mukofotini. Chunki Nobel mukofotining limiti bor. 3 tadan ko'p
olib ola olmaydi 1 yilda. Maksimum 3ta 1 yilda. Mana bular ikkisi bu ikkisi o'sha bular bu bachalar men aytdim-ku muhandis bachalar pensiyasini bilsin. 48-yili Gamov Alper Herman tomonidan bu hisob kitob qilingan va 65-yilda radio muhandis Wilson va pensiyasi tomonidan aniqlangan. Mana shu radio muhandislar, temirchilar mana naqamda Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan 78-yilda. Mana endi o'sha naqasi intensivligini agarda qarasak bu odamlar aytgandi, bu degan mayli u naqani ko'ryapti degan pensiya bilsin. Mana biz aytamizdi, Toshkentda nimaga yulduz ko'rinmaydi osmonda? Osmonda yulduz ko'rinmaydi, chunki fon bor. То есть я вот смотрите, говорю, что в мегаполисах, да, Ирина, звезд практически не видно, потому что город дает фон, то есть идет подсветка, правильно? Эта подсветка не позволяет наблюдать звезды. И одамляет, я да это, блин, нахалыше, Буше, холган юлдызлан фону дан келепт, дейді. Лекен у фондан келген спектр, absolyut qora jismni spektriga o'xshamaydi. Hozirgi kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, o'sha spektr absolyut qora jismni spektri bilan to'ppa-to'g'ri chiqyapti. Bunaqa absolyut qora jism boshqa yo'q. O'sha koinotda bu o'sha absolyut qora jismni spektri ko'rsatyapti, bu o'sha kosmologik nurlanish. I mana bu o'sha qizil nuqtalari issiqroq, qaynoqroq mana o'sha bu taqsimotda. Bu sputnikda ket antenna orqali o'rgandik. Mana ko'k joylarida temperaturasi pastroq, qizil joyida qaynoqroq. Endi qaynoq bilan pastini orasida 10 darajasi minus 5. Yo'q, 10 darajasi minus. Mikrokelvin to'g'risida ketyapti gap. Bittasi mikrokelvinga qaynoqroq. Qolgan birta joyi mikrokelvinga sovuqroq. Mana bu o'sha naqa ko'rsatyapti. Buni o'sha 370 ming yo 380 ming yilda paydo bo'lgan naqadan naqa buni izotrop ekan, mana anizotropiya naqasi 10 darajasi minus 5 ga teng. Mana bu tuzlik to'g'risi. Mana mikrokelvin, mikrokelvin. Qizili ham mikrokelvin qaynoqroq. Ko'ki mikrokelvin sovuqroq. Buni mana masalan Kardinka magazinidagi pistoletni topa olmaydi. U sizga temperaturani 10 dan birini topa oladi, to'g'rimi? Unga qaraganda buni termometr 100 ming barobar sezgir. I mana bular ikkita o'rtoqlar bular Nobel mukofoti oldi, o'sha naqani o'sha kosmik mikroto'lqin naqasidan o'rgangan hisobiga. Endi bu nima bo'lyapti? Mana bu Nobel mukofoti 2006-yili bu ikkisiga berildi. Mana birisi Matsner, Robert, a birisi Jorj Smut. То есть Ирина, вот эти Нобелевские премии, да, вот наверху видите фотографию, да? Вот эта фотография нашей Вселенной младенца. То есть у нас есть фотография младенца Вселенной. Мана бу нахамызны, койнатымызны фотографиясы. Уны учузы, бар йоку учузы 80 мин гилге толган пайты. И бу жида мухым, мана шу фотография аркалы, бізы уны койнаттаки модданы, азырки тақсыматыны анық білепмізді. Endi mana o'sha buyuk portlashni naqasi. Mana masalan bu temperatura pasaygan sari u qizil tomonga siljib boraveradi. O'sha 3000 kelvin paytiga qaraganda bu 1000 barobar naqasi temperaturasi pasaydi. Hozirgi kunda 3 kelvinga teng. I kuzatuvlarga bu juda to'g'ri kelyapti. I naqa
U payda temperatura 3000 Kelvin bo'lgan, razmeri 10 darajasi 25 santimetr bo'lgan, hozir 1000 barobar bizning koinotimizni o'lchamlari oshgan va natijada temperaturasi 3 Kelvinga aylangan. Tak, mana endi bitta savol tug'iladi. Qanday qilib mana shunaqa juda og'ir koinotimiz juda kichik joydan paydo bo'ldi. Qanaqadir naqaning qonunni, naqasini, narusheniyasini naql qilyapmiz deyapti-da. Lekin biza naqani qaraganda hech qanaqa biz aytamizki, energiya saqlanish qonunini bajarilish kerak, to'g'rimi? Uni energiya saqlanishi naqasi yo'q. Lekin buni отрицательный naqani olsak, energiya unda 0 chiqadi. Sizda modda bor i antimodda. Hozir antimodda deganda bizani u antibaryon emas. Buni antigravitatsiya xususiyatiga ega bo'lgan modda. Demak, o'sha qorong'i energiyani mavjudligi bizani koinotda. O'sha quvur moddalar ikkisini tenglashtirish uchun kerak bo'lgan. Demak, qorong'i moddaning borligi, mavjudligi bizga ko'rsatyapti. Stopdan koinotda yo'q narsadan paydo bo'lgan, yo'q joydan paydo bo'lgan. O'sha fizikiy vakuumdan paydo bo'lganda. Endi hozir perexod degan narsa bor. Naqada? Sizlar fazaviy perexodlarni o'tganku sizlar, to'g'rimi? Naqa? Faza perexod nima bo'ladi? O'zbekchada? O'tish bo'lsa kerak, o'tish. Ha, mana masalan, provodnikni o'tkazuvchanga aylanishi, mana shu faza perexodi. U sizda faza o'tishida obishni, sizda birinchi roda bor-da, birinchi roda bor, ikkinchi rod, to'g'rimi? Birinchi rodda o'sha agregat holati o'zgaradi. A, ikkinchi rodda agregat holati o'zgarmaydi, energiyani naqasi simetriya o'zgaradi, u faqat o'sha внешне o'zgarmaydi, lekin ichkarida o'zgaradi. Mana masalan, 10 darajasi 28 Kelvin paytida bizada o'sha 3 ta naqamiz ta'sirlar bitta bo'lgan. Unga o'sha naqa x y bozonlarning massasi 10 darajasi 16 GeV na c kvadrat bo'lgan. Qolgan zarralar massaga ega bo'lmagan. Buni biz aniq bilishimiz kerak, chunki o'sha boshlang'ich zarralarning massasi bo'lmagan. Uni massasi kichik energiya paydo bo'lgan. O'sha narushenie simetriya bo'lgan, o'sha temperatura 10 darajasi 15 Kelvin bo'lgandan keyin bizada elektromagnit to'lqindan elektro kuchsiz ta'sir ajralib chiqqan va o'sha paytda bizada kvark, lepton, bozon la massaga ega bo'lgan. Demak, bizada o'sha boshlang'ich zarralarning massasi bo'lmagan, keyin Higgs bozoni paydo bo'lib, u massani paydo qilgan. Endi mana bitta savolni sizlarga bu muha qanday biladi islom tillaringizda? Uchib yuradi-ku xonada mana muha. Chivinmi, pashshami? Pashsha, chivin, ikoyam. Ha, o'sha mana o'sha endi o'sha chivinni qarasangizlar, mana yozda stolovoyga kirsangizlar, bitta qog'ozning ustiga, to'g'rimi? Bitta qog'ozning ustiga klei kabina to'kilgan bo'ladi, kleyga o'xshagan narsa. O'shanga chivin kelib qo'nsa, uchib keta olmaydi, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Endi bizada o'sha massa ham mana shunday. Bizada mana shu qanaqadir skalar maydon bor. Bu o'sha naqaga kleyga o'xshagan narsada, o'shandan uchib ketayotgan zarra naqa asta-asta uchib boshlaydi, chunki o'sha massasi unga xalaqit beradi. Natijada Higgs bozoni lozim bo'ldi. Nima? Higgs bozoni. Ana shu Higgs bozonida. Higgs bozoni xuddi men asalni misol keltirsak bo'ladi-ku, asalga qanchalik botadigan bo'lsa. Ha, asalga bo'lsa ham bo'ladi. Asalda ham bunday yopishib qoladi. U ham
Şimdi ben her kıl primer keltiriyorum. Ben de kurgan primerlerini nakıl seyiz bulundu. Asaldan hem nakıl buluş mümkün, yapışıp kalandı. Bana mesela nakıl uçup git olursa o arı, doğru mu? Arı yapışıp kalandı. Bu yan bulundu. Bunlar size var. Şimdi bana bize bunu da yaptı. Bize bana bu başıdan hem bize şu daimiyle yaş kuramız ki şu plank daimisi var, kim то есть смотрите, мы сейчас что начальный Барно Ирина. Ирина, вы здесь, да? Есть здесь. Ирина? Есть? Есть. Ирина, па? Нет ее. Ёхко? Ёк. Ух ты. А нет, нет, на кассе бар, лекин есть мем. Nakası var da. Kompüteri var. Ama öyle. O çört değil. Bunu nakasında karaganda bana bize de başlangıç kaynat bu cüde kaynağı bölgendi. Temperaturası 10 derecesi 19 giga elektron volttan balan bölgen. Tasavvur kılınla kanak temperatura giga bölgen. Bu vaxta bize uşa plank nakasından küçük bölgen 10 derecesi minus 33 santimetre. Onda biraz minus 3'den sekund küçük paytıdı. Şimdi bu aşkan sarı temperaturası pasayıp bara uğradı. Plank vaxtı da kam uşa gravitasiya başa küşlerden azraldık. Kim? Bana bu naruşeni simetriyi bölgen. Danı bana Higgs bazonu bana şu yerde payda bölgen. Higgs bazonu 10 derecesi minus 36 sekundde payda bölgen de. Sizde bana bu küçlü tasar ve elektro kuşsuz tasar acıralı çıktı. İndi bundan keyin elektrik kuşsuz tasardan bana bu 10 derecesi 2 giga elektron volt 10 derecesi minus 10 sekundda elektromagnet islabı zaymadisi. Bana şu vaxtdan başla bizadaki koynattaki kuşla 4'te geten bölge. 4'te kuş var bizadaki koynatta harfet makiga kılatıyor. İndi bana fazla periodlardan qanday o'tyapti. Mana boshida katta energiya bo'lgan, to'g'rimi? Keyin inflyatsiya bo'lgandani. Bu paytda mana 10 darajasi minus 36 sekundgacha bu hammasi bitta kuch bo'lgan. Keyin katta inflyatsiyaga uchragan. Keyin elektr slabi, keyin nuklonlar paydo bo'lgan. Keyin 373 ming yilgacha bular proton, elektron, naqa bular yadro ionizirovanni holatda bo'lgandi. Keyin atomlar paydo bo'lgan. Atom elektronlar yopishib qolganda atomlar paydo bo'lgan. Keyin milliard yil bo'lgandan keyin bizada yulduzlar paydo bo'lib qolgan. Endi mana hozirgi kunda. Bizada hozir energiya 10 darajasi minus 4 jana koinotimiz sovib ketgan juda. Endi mana simetriyani narushenyasini ko'ramiz desangiz, agarda mana bu ruchkani qo'ysangiz ruchka, nima bilmayman, qayerga tushadi, to'g'rimi? Chapkami, o'ngami, to'g'rimi? Mana bu yerda o'sha simetriya buzilyapti, to'g'rimi? Mana bu yo naqani mana bu yerga sharni qo'ysak tepaga, to'g'rimi? Bu tepadagi shar yo chapga yo o'ngga ketadi, to'g'rimi? Mana shu narsa naqa beradi. Endi bu o'sha spontanniy narushenie, bu o'sha Higgsovskiy chastitsa bo'ladi, bu başka nakalada ham bor. O'tib o'tkazuv g'ranchilik, ferromagnetizm va boshqa holatlarda bor. Mana shu Higgs tomonidan bashorat qilgan skalar maydon hozir bu aniqlandi. Demak, o'sha Higgs zarrachasi bor, massa Higgs zarrachasi orqali paydo bo'lgan. Mana buni unaqasini ko'rsatish uchun mana bu yerda ko'rsatyapti. Mana shu temperatura mana bu yerda payti sizda mana katta temperaturada mana bu yerda sizda bo'lmagan. Endi mana bu hozirgi holatda bizada unaqa temperatura pastku. Mana bu unaqacha shar mana bu yerga tushib ketadi. Mana bu yerda payti u yerda payti hech joyga ketmaydi. To'g'rimi? Natijada mana bu kichik temperaturada simetriya buzilib, unda massa paydo bo'ladi zarrachada. Mana bu şu hozirgi koinotda qanday paydo bo'lish. Endi mana savol bor ustoz. Da. Aha. Mana hamma zarrachalarga Higgs zarrachasi massa beradigan bo'lsa, Higgs zarrachasining o'zi massadan qayerdan olar? Yo'q, u massani ich joydan olmaydi.
Bu işe ne kadar bana sizdeki klei var ki klei massa ne kadar payda bulad. O işe skaler maydan var da bu yerde. O işe zarra tarqalışı için onda kuş tasır nakılış gerek. Neticede o massagi bölgende bulad da düşündüyüz mü? Bana mesela o faton o işe ne kadar yapışmaydı. O skaler maydan fotonge tasır kılmaydı. O işe için faton yorulik tezliği de tarqaladı. O işe ne kadar işgalanış yoktu onda. A bu işgalanış ki okşagen ne kadar payda kılad. Şimdi bitti zarraga bana şu işgalanış köprağı buladı, bittası ki kamrağı. O köprağı bulgen massas kattara, kişi rağı bulgeni ki bu işe Higgs maydanı hammacayı da vardı, düşündüyüz mü? O mavcud. O işe Higgs clay hammacayı da var. Bana o işe ne kadar üstüge nakıl posiz arı yapışadı. A u naqani men temir sharni aylantirib olsam temir shar o'tib ketadi, to'g'rimi? U yopishmaydi. O'sha qanchalik yopishadi naqaga? U ichidan massani olmaydi. Massa o'sha qancha o'shinga yopishib qoladi. Tushunarlimi? O'sha yerdan keladi. O'sha ya bu qiz yana boshladi-ku mushtari. Yaxshi. Yo'q, balkim boshqasidir, mushtari ham emasdir, men bilmayman. Kimdir chizayapti-da. Tak. Chizmanglar, bachalar. Tak. İndi bana bize nakana galaktikalar payda bulgunca koynatma evolüciyası. İndi bunya karayla da bana Astana Kulub. Levay damla. Bunya karayın bu nakana kıyın doskede otkanımız yaşıydı. İndi ilacı yoktu. Doğru mu? Ne utanmış? Doğru mu? İndi bana uşa bize eti yapırız. 10 derecesi minus 43 sekund geçe haos bölgen. Doğru mu ki? 10 derecesi minus 43'ten başlayıp bu plank nakası vakti bunda uzun gravitasyon ajralıp çıkan. Gravitasyon en birinci ajralıp çıkan tasırdı. Kim bize de büyük birleşiş bölgen. Ula üçte küçük bir tepeyde bölgen. Dalsı kim bu tügegende bize de uzun elektroslabı naka tügegen. Uzun da kvark, lipton и базонлар массага ega bo'lib boshlagan. Mana shu massa paydo bo'lgan 10 darajasi minus 10 sekundda. 10 darajasi minus 10 sekundgacha bizda massa degan tushuncha bo'lmagan. И keyin mana bu kvark gadronni faza переход bo'lgan, o'sha naqala paydo bo'lib boshlagan, o'sha nima edi? Birinchi moddalar o'sha kvarklar. И keyin bizda mana 300 sekundgacha bizda geliy naqa paydo bo'lgan. Geliy mana vodorodni sintezi bo'lgan. Bu shu uchun первичный nukle sintez deydi. Temperatura u paytda milliard kelvin bo'lgan. Keyin bizda mana bu nima uchun undan og'ir keyin elementlar paydo bo'la olmagan? Buni qarayapsizlar-ku, juda kichik vaqt bo'lgan. A kichik vaqtning ichida koinotimiz tez sovigandi. O'sha mana bu reaksiyalar termoyadrni sintez 10 darajasi 9 dan keyin ancha pasayib qoladi. Bizaga naqa reaksiya ketishi uchun 10 darajasi 6 kelvin naqa bo'lish kerak. Ana u reaksiyalarga 10 darajasi 9 kelvindan keyin to'xtagan. Natijada bizada o'sha gelimda to'xtab qolgan vodorodni ham gelib o'sha boshlang'ichda paydo bo'lganda temperatura past. Endi qolgan elementlar paydo bo'lmaydi. Tabiat nima qilish kerak? Qolgan elementlarni paydo qilish kerak-ku. O'sha uchun yulduzda bularni qisib yadrosida temperaturasini katta qilib ana o'sha yerda yaratyapti. Tushunarlimi? O'sha naqa i mana 373 ming yilgacha bizada koinotimiz oydin bo'lgan. Так, mana dalish ketyapti. Endi mana yulduzlargacha bo'lgan nukle sintez. Mana bu o'sha Steven Weinbergning kitobi bor-da, первые 3 минут degan. Birlamchi 3ta minut. O'sha birlamchi 3 minutda bizada koinotdagi naqa moddalar paydo bo'lgan. O'sha naqada koinotdagi zichlik o'sha paytda 1 gram kubikki santimetrgacha tushgan, temperatura 10 darajasi 9 kelvingacha kelgan. Mana birinchi stadiyada bizada nima bo'lgan? O'sha proton bilan neytron birlashganda vodorod paydo bo'lgan plus gamma kvant i naqa energiya ajralib chiqqan.
İkinci stadyada bizde o şey vodorodga proton koşulganda keyin vodorodga yana proton koşulgan geli payda bulgan gelinin izotopi doğru mu? İkin üçüncü stadyada vodorodna vodorod koşulup o şey harxil vodorodda sizde koşulup izotopları koşulup sizde geli payda bulgan yo ikide gelinin izotopi koşulup haqiqiy geli çıkan. Mana sizda o'sha temperaturada bajarilgan naqal tsibochkalarda. Mana shular bizda boshlang'ich yadroviy sintezda bizda vodorodning geli paydo bo'lgan kuzatuv ham shuni ko'rsatadi. I 5 minut dedi, endi bir xil 3 minut dedi. Shu o'sha bizdagi naqasi 25% nuklon geli 4-ga aylangan. I naqa o'sha paytda hamma neytronlar gelini 4-ning ichida qolib ketdi. Chunki svobodni holatda u naqa parchalanadi, to'g'rimi? I temperatura naqa bo'lganda sintez to'xtab qoladi. Demak, 90% geli 4-ni naqa koinotdagi o'sha первичный нуклеосинтез да пайда бўлган. Ўша биринчи коинотни 5 минутда пайда бўлган. 300 секундда пайда бўлганда. Тушунарлими? И бунда, конечно, бошқа элементлар ҳам пайда бўлади, лекин уларнинг миқдори жуда-жуда кам. Литий бўлиши мумкин, шунга ўхшаган бетерий уларнинг миқдори деярли йўқди. И 0.3 миллиард йилдан кейин биринчи галактикалар пайда бўлади. И наха yulduzlar paydo bo'ladi. Mana shu ungacha mana masalan 380 ming yildan boshlab 0.3 milliard o'sha 1 milliard yilgacha deylik bizda koinot qorong'i bo'ldi. И наха narushenie simmetriki ta'di mana shu hozirki mana 10 darajasi 9 ko'rsatyapti qanchalik bizda modda bilan antimodda bir-birisindan annihilyatsiya qilgan. Mana shularning annihilyatsiyasi bizga naqa tushuntiradi. Tak, endi nima uchun bizda naqa baryonni asimetriya bor, buni biz bilmaymiz. Uni har xil nazariya qilish mumkin, lekin biz bilmaymiz. I bu bo'ldi. Bizda mana aytayapmiz-ku, bizda boshidan ham aytayotgandik, bizda vodorod bilan geli boshlang'ich nukleosintezda paydo bo'ldi. Qolgan elementlar yulduzdagi reaksiyalarda, yadro reaksiyalarida paydo bo'lib boshlaydi. Endi mana masalan yulduzlar paydo bo'lish sohalari bordi shunaqa. Qayerda yulduz paydo bo'lishi mumkin? Endi mana yulduz paydo bo'lishida ikkita narsa bizaga nafada juda muhim. Birinchi temperatura. Temperatura agarda katta bo'lsa, bu degani zarralarning kinetik energiyasi juda yuqori va zarralar bir-birisidan jiplashiga imkoniyat bermaydi. Demak, temperatura astronomiyada yulduzlarni paydo bo'lish shiga dushmanlik qiladi. Demak, temperatura astronomlarning dushmani. Yulduzlarni paydo qiladigan astronomlar uchundir. Demak, boshqa tomondan agarda naqani olsangiz, zichlik bu dust. Chunki zichlik qancha katta bo'lsa, shuncha tortishga ega bo'ladi, u naqani siqib boshlaydi. Endi o'sha ikkita faktorni olgan holda biz aytayapmiz, o'sha 10 darajasi 5, 10 darajasi 6 yillardan keyin bizda o'sha proto yulduz paydo bo'ladi. O'shaning markazi mana masalan bizani quyoshimizni olsangiz, uni yuzasi necha ming kelvin temperaturasi? 6000 kelvin, to'g'rimi? Lekin 6000 kelvinda yadrni sintez ketmaydi, termoyadrni sintez ketmaydi. U termoyadrni sintez ketish uchun bizda million kelvin temperaturaga ega bo'lish kerak. Demak, 1000 barobar baland bo'lish kerak, to'g'rimi?
Nimaga bo'lmasa quyoshda reaksiya ketyapti? Nima deb o'ylaysiz? Bachalar. Tabiiylamlar nima deysiz? Mana masalan, yadro reaksiyasining kesimini qarasangiz-da, termoyadroning sintez million kelvinda ketadi. Million kelvinda qizgacha qizitmasangiz, u nimaga million kelvinda ketadi? Ular bir-birisini ham yitarishadi, uni bir-birisiga yaqinlashtirish kerak. Yaqinlashtirish uchun uni kinetik energiyasi juda yuqori bo'lishi kerak. 10 darajasi 1 million kelvinda bo'lsa, bular bir-birisidan yaqinlashib sintezni hosil qiladi. Endi savol tug'iladi. Bizda yulduzda 6000 kelvin bo'lsa, quyoshda nimaga yadro reaksiyalar ketyapti bu yerda? Birinchi million kelvin bo'lgandir, domla balki quyosh paydo bo'layotganda siqiladi-ku. Mundaydi. Agarda temperaturni profilni qarasangiz yulduzda. Yulduzning markazidagi temperatura 1000 barobar yo'q 1 million barobar baland bo'lishi mumkin. Mana masalan, og'ir yulduzlar uchun u 1 million barobar ham baland. Markazdagi temperaturada. Endi demak, bizani quyoshimizdagi temperatura markazida 1 million kelvin. И термоядерный синтез markazda ketadi. И haqiqatda zarrachalar uchib chiqib, tirtiga keyin qolgan shu neytron, beta zarralar uchib chiqib, yana sintezga davom etsa kerak-da reaksiya. Yo'q, u bunga qarang-da, o'rtada sintez ketadi. Unda ortiqcha energiya gamma kvant orqali chiqadi. Gamma kvantni u yerda mega elektron volt deyapsiz-ku, to'g'rimi? Yoki MeV qanaqa bo'ladi? Sizda MeV gamma kvant bo'ladi, to'g'rimi? Endi buga qarang. Yoki kilo elektron volt ham, to'g'rimi? Endi sizda buga qarang. Bunaqa energiyada biz quyoshga qarasak, biz quyoshni optikada ko'ryapmiz, to'g'rimi? U optikaga ko'rishimiz prosta o'sha unaqani nurni, fotonni o'sha markazidan quyoshni chizitiga chiqquncha u 1 million yilda chiqadi. Natijada u to'qnashib, sochilib optik fotonga aylanadi. Demak, biz ko'rayotgan optik fotonlar bu o'sha birlamchi emasdi, bu milliardlamchidi. Milliard marta to'qnashib, keyin naqaya kelgan. Endi mana o'sha million kelvinda mana naqa reaksiya ketadi. Bu yerda o'sha vodorod bilan qo'shilib geliy paydo bo'ladi. Mana shu quyoshni naqasi bitta istochnik energiyasi. Endi mana aytayapti, agarda temperaturasi 100 million 10 million kelvin bo'lsa deydi. Unda naqa yulduzga aylanadi, termoyadrni sintez boshlaydi. O'shanda sizda naqa proton qo'shilib vodorod paydo bo'ladi. Bu 0.42 MeV beryapti, kilo elektron volt beryapti. И o'shanda 1 kilo elektron voltdagi и плотность 100 gram mana shu bo'ladi. Endi mana shunaqa reaksiyalar naqada bizani quyoshimizda 6 milliard yil ketishi mumkin. Mana shu reaksiya. Proton-protonni siklda. Keyin 6 milliard yildan keyin buni yoqib bo'ladi. Yoqib bo'lgandan keyin boshqa sikllarga o'tadi. Endi unda o'sha vodorod bilan proton qo'shilib boshlaydi, geliy tashkil qiladi. Bu bor yo'qi 10 darajasi -8 yil ketadi. И mana bu geliy bilan geliy qo'shilib geliy ketishi mana geliy sikli. Mana qarangda, naqani sikliga quyoshda, to'g'rimi? Bu ruchkada ko'rsatyapman. 6 milliard yil yonayotgan naqa mana bu proton, to'g'rimi? Proton sikli. Keyin sizda naqa ketadi. Ikkinchi mana bu protsess 10 darajasi, keyin 10 darajasi 5 yil i proton mana bunday holatga keladi. 6 protondan geliy paydo bo'ladi plus energiya oxirida. Endi mana har xil holatlar bor-da, qachon bizada protsesslar ketishi mumkin. Agarda deyapti, mana masalan sizda termoyadrni sintez ketyapti-da,
Yadro ne kadar kete yaptı? 10 derecesi 6 kelvinde basınçlığı 1 gram kubik santimetre bölse ne kadar enerji 0,1-0,2 kilo elektron volt ajralıp çıkardı. Кен водород 10 дәрежесі 7 кельвин 100 бөлішкере плотности. И мана кремнийні нақасыға температура кетіші үшін, кремний янышы үшін. Бізді 4 миллиард градуске еге бөлішкере. Езішілігім сапесіні. И бұнда ажырал чықатқан энергия 0,5 мегаэлектрон болды. Абзада водород янган үшін, бізді кило электрон болды чықады астан, куяшты. Енді мана yanışı, dalşı numa yanında. Doğru mu? Siz de nakana elementlerini aslasta yakıp barattı. Siz de geli bilen geli koşulup birilik payda buladı. Kendi geli bilen birilik koşulup uglerod payda buladı. Bana bu uglerod ne çıktı? Uglerod payda buladı 12 atımlar. İkiyim bu углерод нақамнан гелиймнан қосылып кислород пайда болады. Тан кейінгі реакцияларда сізде гелиймнан кислород қосылады, неон пайда болады. Гелий билан неон қосылады, магний, тўғрими? Кейін магнийдан гелийга қосылады, сізде кремний пайда болады. И кремнийдан нақа қосылады, кейін бу сера, сераның ўзбекчаси нимади? Олтин гугурт. 32 16 bu bana bitta narsani e'tibor bersangiz mana bu yengil yadrolarda mana 8 ni 4 ga bo'lsangiz 2 chiqadi, 12 ni 6 ga bo'lsangiz 2 chiqadi, 16 ni 8 ga bo'lsangiz 2 chiqadi, 20 ni 10 ga bo'lsangiz 2 chiqadi, to'g'rimi? Demak, bu yerda nima ekan? Protonlar va neytronlar soni bir-birisiga teng. Demak, mana 32-chi elementda ham sizda protonlar va neytronlar soni bir xil. To есть buni ichida 16 ta proton, 16 ta neytron bor. To'g'rimi? Mana shu yengil atomlar uchun neytronlarning soni naqamdan bir xil bo'ladi. U og'irroq naqada, mana masalan bunday bo'layapti-da, mana naqani yulduzni markazida temperatura 10 darajasi ko'paytirsa и зичлиги 10 даражаси 7 грамм на кубический сантиметр бўлса, унда кремний ёниб бошлайди. И кинака уна кейинги энергиялар унака 10 даражаси 9 кельвинда кетади. Мана шу юлдузнинг температурасы марказида ошади, температуралар унака бўлиб бошлайди. Энди man sizlarga ko'p marta aytayapman, bu narsaga yana bir marta qaytaman. Astronomiyada asosiy kattalik bu massa. Massa hamma narsani belgilab beradi. Bu o'sha nima uchun? O'sha uchun gravitatsiyani massa belgilaydi. Endi biz bunday deyapmiz. Agarda massasi uni 0,08 bo'lsa, unda hech qanaqa yadrni reaksiya ketmaydi. Demak, bor yo'qi quyoshdan 10 barobar kichik yulduz bo'lsa, unda yadrni reaksiya ketmaydi. To'g'rimi? Eng kichik massa где-то 0,3-0,2 ham deydi. O'sha 0,3 quyosh massasidan boshlab sizda vodorod yonib boshlaydi. 0,7 massasi bo'lsa, o'sha vodorod geliydan boshlaydi. A quyoshni massasi 5 bo'lsa, unda vodorod, geliy va uglerod yonadi. I agarda 25 quyosh massali yulduz bo'lsa, unda hamma sintez reaksiyalari energiya nuqtadan naqa bo'lishi mumkin. Demak, naqani yulduzning massasi taxminan 0,08 dan 120 quyosh massasigacha bo'lishi mumkin ekan. 200 deydi Eddingtonniki, o'sha Shwarovskiyda. Endi uni yulduzni xarakteristikasi 2 10 darajasi 33 gram. Endi uni yorqinligi bir xillik yulduzlarning yorqinligi bizani quyoshning yorqinligidan 1 million barobar yorqin bo'lishi mumkin o'sha ko'k yulduzlarda. Yengil yulduzlarning yorqinligi
Biz hani yıldızımızdan 10 derece minus 4 barabar küçük. Şimdi ağır yıldızlar 1000 barabar radyosu katta bölüşü mümkün. Nakası yengillerindeki 100 barabar küçük bölüşü mümkün. İyi, şimdi bana poverfnesini, temperatura yüzasıdır. Unca katta fark kılmayaptı. Karayla da bana mesela yo biz hani 6000 kelvin ko. 6000 kelvinge yo 0.3 barabar. 0.3'ni 6'ni 0.3'ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 2 mi? Yo u ham 2000 kelvin bo'lishi minimum, to'g'rimi? E maksimum sizda 2 ni ko'paytirsak 12 va 0 demak 10 darajasi 4, 10 darajasi 5 bo'lyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Maksimal temperatura 100 000 kelvin bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Mana shu oraliqda bo'ladi. Так, mana ketdi. Endi mana yulduzlarning evolyutsiyasi deymiz, to'g'rimi? Bu mana bu yerda ko'rib turgan diagrammalaringiz. Bu zerikmayapsizlarmi, bolalar? Sizler ketib qolganmisizlar bir xillar? Yo, yo, mana gapiring, ketyapsiz. Yerdami, shundan deyishdamiz ular. Shu yerdamiz, ular shu yerdamiz. Ketganlaringizga men o'yladim ketib qolibsizlarmi? Mana bu yo, shu yerdamiz, ular ishlayapsiz. Endi mana bu ana uni chizib qo'ygani chata bo'ldi, keyingi safar chizmasin. Men chiqib kirishga erinayapman-da. Так, mana qaranglar. Bitta narsada bu astronomiyada asosiy agarda Gershwing Russell diagrammasini tushunsangizlar astronom bo'ldim deyveringlar. Mana shu diagramma hozirki bu o'sha astronomiyani asosiy diagrammasi. Mana shu diagrammaning oti Gershwing Russell diagrammasi deb ataladi. Endi mana buni qarasangizlar mana bu vertikal o'q, to'g'rimi? Vertikal o'q deb aytilyapti bu. Bu yulduzni yorqinligi quyoshni yorqinligiga nisbatan. Mana masalan bu pastakisi o'sha yuzasini temperaturasi 1000 kelvinda. Mana masalan bizani quyoshimizni biz aytamiz bu nechi kelvin? 6000 kelvin mi? Mana bu yerda bo'lyapti, to'g'rimi? Mana bizani quyoshimiz mana bu yerda ekan, to'g'rimi? Mana bulisi bu yerda, bu yerda mana. Mana bu yerda joylashgan, to'g'rimi? Mana endi mana bu unday chiziq bor. Mana bu chiziq o'sha diagramma Gershwing Russell deydi, o'sha. Mana bu tirik yulduzlar hammasi ana shu qizil chiziqning ustida joylashgan bo'ladi. Agarda u sizning yulduzingiz og'ir bo'lsa, uni naqasi qaraganingizda u ko'k yulduz bo'ladi. Chunki temperaturasi baland. Mana masalan bizaniki 6000 kelvin bo'lsa, uniki 50 000 kelvin bo'lyapti, to'g'rimi? Bizaning naqamizga qaraganda 10 barobar temperaturasi baland yuzasida. To'g'rimi? Endi mana uni yorqinligi mana bu yoqqa qarasangizlar, bizani quyoshimizga nisbatan 1 million yil baland. Endi mana bu tirik yulduzlar hammasi mana shu yerda joylashaveradi. Mana og'irroq bu yerda, yengilroq bu yerda. Tushunarlimi? I endi mana bu o'sha asosiy bu mana shu qizil chizig'i bor-ku. Qizil chizig'ini oti o'zbekchada. Bu asosiy ketma-ketlik deydi. Mana shu asosiy ketma-ketlikka tushdimi yulduz, o'sha yerda qotadi. Mana masalan sizlar kelinni chiqarasizlar uydan, to'g'rimi? Aytasizlar o'sha borgan oilangda qotib yashadingiz, to'g'rimi? Mana shu yulduz o'sha diagrammaga chiqib oldimi? Qotdi, bo'ldi. O'sha yerdan ketmaydi uni. Uni yitarsangiz ham, tepsangiz ham ketmaydi, o'sha yerda turadi endi. Endi bu asosiy ketma-ketlikda joylashgan yulduzlar bular tirik yulduz. Endi nima bo'ladi u yulduz bilan? Agarda u og'ir bo'lsa, bu mana tepada bo'ladi, tez yonadidan bu yerdan chiqib ketadi. Demak, uni umri u yerda past. Mana masalan
100 milyon yıl yaşayışı mümkün. Ağır yıldır. Şimdi bana bu zana kuyaşımız yengel 6000 Kelvin bana şerde bu cöyleşti. Bu kattı. Kattı. Böldü. Bu şerde abadi böldü. Bize gün nispeten bu. Abadi. Bana şerde bu. Hazır 5 milyar yıl yaşayken yine 5 milyar yıl yaşayın. 5 milyar yıl yaşayken kiyen, bu bana birden çıkıp getirdi. Çıkıp getirdi bana kızıl gigantlar. Kızıl gigantların yorkunluğu nakage balan sarı yıldızı karagende. Lekin yüzasındaki temperaturası pas. Nima uchun? Bu mana masalan sizde sintez ketadi-ku. Tak hozir sizlarda bormi vaqt? Qachon tugash kerak darslaringiz, bachalar? Tugadi domla dars. Tak, bo'lmasa bunday qilaylik-da o'sha buni shishib ketishi o'sha ichidagi prozrachnost yo'qoladi-da, hay buni keyingi safar tushiramiz-da bo'lmasa, to'g'rimi? Bu sizlar o'zi ikki barada o'zi o'chib qolgan bo'lsangizlar kerak u ham. To'g'rimi? Bu ham masofaviy-ku, masofaviyda ozgina qiyinroq. Endi mana sizlarga savol, shunday o'taveramizmi? A u materiallarni ham tashlayman sizlarning o'sha saytlaringizga. Mani tashlaganim yo'q, lekin materiallarim bor. Tashlab qo'yaman. Kelishdingmi? Xo'sh, savol. Yana nima? Aytinglar bir bachada. Bitta savol bor. Tak. Ma bu domla o'zi tabiatda to'rtta o'zgar ta'siri bor-ku. Aha. Kecha bitta video ko'rdim. Amerikalik olimlar 5-chi o'zgar ta'sir topdi-da. Ha, bu haqiqatga amalga oshsa, bu bizning fizikamizni oyoq osmondan bo'lib qolar ekanimiz. Ya, bu bunga qarang-da, bu ta'sir men aytaman-da bunday. Siz kimdir o'sha jo'natgan ekan? Ha, конечно, O'zbekchada BBC da ko'rsatdik, O'zbekchada. Bu bu to'g'risida bizada u Yusuf Mahmudovich ham bizga jo'natdi, men qaradim. Bu masalada bundaydi. U 5-chi ta'sir ne hali dastavernligi qancha, u qanchalik? Конечно, bizada bundaydi. Bizada har bitta nazariya o'zini vaqtida, o'zini diapazonida tushuntiradi. Endi 5-chi ta'sir ham bo'lishi mumkin. 5-chi element ham bo'lishi mumkin, hamma narsa bo'lishi mumkin. O'shuning uchun lekin hozircha bu bizada mana shu 4 ta nafada bizani standartni modelimiz qurilgan. Agarda u desitni to'g'ri bo'lsa, haqiqatga yaqin bo'lsa, bu tez rivojlanadi-da, o'sha 5-chi ta'sirni naqasi nimadir o'zini ko'rsatadi. Agarda u prosta tak bir nima bo'lib topilgan yo topilmagan bo'lsa, o'zidan o'zi yo'qolib ketadi. Bu o'shani ko'rsatadi. Ko'raylik. Agarda u 5-chi ta'sir desitni mavjud bo'lib, anaqa o'sha olingan ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, yaxshi bo'ladi, yomon bo'lmaydi, to'g'rimi? Qancha bizda ta'sirlarimiz anaqasi ko'paysa, shuncha yaxshi-ku. Shunga 5-chi ta'sir bo'lsa bordir. Chunki uni o'sha aytayapti, bularni aytgani magnitni anaqa bilan zaymadestiy bo'lyapti-da, to'g'rimi? Bularda o'sha kolayderda u magnit magnitna magnitni zaymadestiy bo'lish kerak, o'shani chustvuyt qilmayapti deydi, to'g'rimi? O'sha yerda buzilyapti deydi zaymadestiyda. Endi eksperiment qanchalik toza bo'lgan, o'shani ham bilish kerak-da. O'sha ko'pincha shunday bo'lyapti, eksperimentni notozaligidan katta kashfiyotlar bo'lyapti, keyin yopilib ketadi-da. O'shuning uchun kutaylik. Yana naqa bo'lsa, agarda 5-chi kuch bo'lsa yaxshi-ku, u bizaga juda katta imkoniyatlar beradi. U bizga bilmagan ta'sirlar paydo bo'ladi-da. Yaxshi. Tak, yana nima savol? Bo'ldim, enough savol. Endi bunga qaranglar, mana shu tipda o'tamizmi? Zerikmaysizlarmi shunday o'tsak? Domla, shuni dars savatni sal qisqartiraylik, 50 minutmi, 80 minut cho'zib o'tirmaylik. Nimaga? Biz 80 minut o'tishimiz kerak, 80 minut o'tamiz. Meniki, men aytdim-ku, meni internetim unlimited. Menga astronomiya instituti bergan. O'sha uchun men xohlasangizlar 5 soat ham gapiraveraman. Taksa naqa, menda
U boshqalarni o'tayotganda 40 minut o'tayotgan bo'lsangiz kerak edi, to'g'rimi? Ha. Shunaqa shunaqa davom qil. Ya, biz o'tamiz, davay. Kelishdingmi? Bizani endi ana u Javlon islomdan o'tadi, to'g'rimi? Aha. Unda sizlar Javlonga o'tasizlar-da, to'g'rimi? Shunaqa seminar bo'ladi sizlarda, to'g'rimi? Ha, Javlon eshitadi sizlarni. İndi yo masala ichasizlar, nima qilsangiz qilasizlar. Men mana qismim o'sha ma'ruzalar qismi, men ma'ruzamni o'taman. Uni mana internetim Zoom'im o'chmaydi, o'taveramiz. Kelishdikmi? Ha, bo'ldi, tushunarli domla. Bosta aytib turinglar, mana perimena bo'ladi. Tanaffus. Vaqt bo'ldi desangizlar, o'sha payt tugatamiz. Kelishdikmi? Ha, mayli, omad sizlarga. Спасибо, до свидания. Ладно, вас... Не, я вас кликнул несколько раз, вы что-то не ответили. Потом я... У меня... Нет, у меня временами интернет теряется. А, потому что я вас... Света нету дома, Wi-Fi не работает. Я вас искал, то есть, потом я... Ну, на самом деле, у нас, смотрите, презентация на русском, в принципе, вы можете понимать. Вот так. Ну, да, я, да, если да, я вижу, я буду, ага, конечно, я себе скриншу. Я буду этот, как его, совмещать. Да. Но народ говорит, давайте переведем на 40 минут. Я говорю, нет, мы будем подавать. Да, все поняла. Хорошо? Всего спасибо, доброго. До свидания. До свидания, всего доброго. Майли бачили, амма ларзги, саламат болинга. Оп. Саламат болинга. Hop, mayli, hay. Mayli, salomat bo'linglar. Hop, hay.